Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'yish ishqibozlari. Mana bugun haftaning bugun xohlasa chorshanba kuni, bugun 17 aprel 2024 yil. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroydamiz. Anvarjon do'stimiz xonadonlariga kelamiz. Assalomu alaykum Anvarjon. Assalomu alaykum, keling, tushimsiz. Va'daga vafo qilgan holda kechadan oldingi kuni chiqargandik, qo'zilarni tugab, mana xudo xolasa o'sha qo'ylar junni olib, charchog'i chiqib, xudo xolasa mana chiroyli qilib qo'yishdi. Qirg'izistondagi Anvarjon? Qirg'izistondagi bular. Necha bosh kelgan bularda? 100 ta kelganmi-da o'sha? 115 ta. 115 ta edi, ha? 115 ta edi. 115. Hozir nechta qoldi? Nechta bor? Turibdi. 115 ta, ha? Ha, turibdi. 115 tadan junlarni olib tayyor qilgan, qoralaridan, sarig'idan, hamma rangidan bor. Akalar, qo'ylar xudo xolasa 70 kilo ustida qo'ylar. Videoda oxirigacha ko'rilsin. Dahshatlari bor sarixlarda. Sarixlarda udorlardan bor akalar. Xullas 75 kilo, 80 kilo o'rtasidagi tirik vazndagi qo'zi qo'chqorlar. Shular chiroyli syomka qilib beramiz. Like bosib, gruppalarga podelsak turasizlar, kelaverasizlar, narxlarini arzon qilib yo'lida qilib berishadi. O'tgan safar ham xudo xolasa yo'lida qilib tirs-tirs sotib qo'ya qolishdi. Bo'ylari ham 80 dan balandchiklar, Anvarjon bular, ha? 85 dan baland bular. 85 dan oyoq qo'llari juda uzun. Qo'ycha ham beraman bo'ylarini. Videoda ham ko'rib turgan bo'lsanglar, akalar, qo'ylar vabshi baland, katta-katta qo'zlar ekan. Mana ular 80 kilolar akalar. Kelsa o'lchab beraversa taroziga qo'y. Hozir metrda o'lchab ketamiz. Taroziga ham tortib qo'yib beraversa. Ko'rsatib beringlar, mana akalar, qo'zlar qaranglar, vabshi polvon qo'zlar ekan. Hali 150 kilo bo'lmasa ham 130-140 kilo bo'ladigan variantlardan kelgan xudo xohlasa. Hali rosmona charchovdan chiqmadi. Qo'zimi hali bular? Qo'zi hammasi. Hammasi qo'zi. Tish uzmagan. Tishlarni ochib qo'yaymi? To'rt tish qo'chqorlarga o'xshab ketdi-ku. Buni qaranglar akalar, qo'zi. Yap kim etirdi? Iplab ham bo'lmadi. Junini olingan holatda o'lchab ko'rsatib berilyapti akalar, mana. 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 Ko'ringlar akalar, mana. 93 kelyapti-yu, mashalloh. Mana akalar. Bunaqasiga ham. Katta-katta qo'chqorlar. Qo'zi eng asosiy qo'zi. Yelkadan qo'yilyapti. 1 metr pashdi mana. 1 metrga jichchagan ekan. Xullas 80 dan baland ekan Anvarjon bular. 85 dan baland. 80 yo'q buni ichida. 80 yo'qmi? 80 yo'q. Nechta bu qoralari bitta hozir? 40 dona. Ha? 40 dona. 40 bosh. 40 bosh. 40 bosh qoralari. Buni videoni oxirigacha ko'rsangiz, sariqlar har xil 4 partiya chiqaramiz. Sariqlar, udorlari bor. Videoni oxirigacha ko'rib, laykni bosib, kommentariyani gumillatib tushaversin. Katta qo'chqordan olaman deganda, katta bo'ladigandan deganlarga mana akalar, qo'zlar zo'r. Haligi bu qo'chqorlarni misol go'sht yo'nalishiga ham, zot yo'nalishiga ham xudo xolasa cho'radi. Cho'radi. Garbunosi ham zo'r ekan. Katta qo'ylar ekan haqiqatan ham. Agar 90 ga yaqin ekan. Buni birattasi tish buzgani yo'q. Hammasi qo'zi. Kilosi ham 80 ga yaqin ekan, ko'p-a? Kilosi 75 dan 90 kilogacha olishaversin. Mashalloh. 75 dan o'zim qancha bu 40 tasi endi? 40 tasini yopishtirib aytinglar, unaqa olishdan. Kecha masalan talash bo'ldi-yu kecha nimada ham. 4 millionni nari berisi yo'q. Ha. 40 tasi bir joyga bo'ladigan bo'lsa, yopishtirib aytin, 36 dan berishaveradi. 3 million 600 dan. 3 million 600 dan. 3 million 600 dan yo'lida qiling do'stim. Yo'q, yo'lida unaqa hali 38 4 million deyish kerak yo'q. 36 dan shu 40 tasini beraveramiz. Ularni uzoqdan olyapman. Qo'ylarni ko'ring, chehralarini ham bir ko'rsating. Quloqlari garbunosiga, quloqqa e'tibor beringlar. Akalar, quloqlari va quloqlari 99% butun. Ozgina uchida mana. Mana shu xolos. Bitta ikkitasi kemtigi bor ekan, ha? Bitta emas, hammasini shunaqa. Hammasi shunaqa kemtigi bormi? Bitta emmi hammasi? Bitta. Mashalloh. Akalar, addush tavsiya qilinadi. Hoji bobolarimiz, biz birodarlar, pastdan kuzatib turadigan akalarimiz ko'rishadi. Tavsiya qilaman deganingiz olib kelyapti mana. Ammo juda katta qo'chqor bo'ladi mana shular akalar. Hozir shu holatda ham 90 chiqyapti, oldi 90 dan baland. O, qarang yelgani. Hali bir do'stim, normal yem yeb qo'ymagan. Bo'pti. 36 masalan yo'lida qiling. Yo, unaqa hali baland narx aytmayapti, biz o'zi yengil. Jicha-jicha xayrini qiling, bo'pti. Hey, so'raydigan qiling. 50 mingni o'tib beraman. Yo, 50 ming emas, 3,5 ming. Ya qo'ylarga gap yo'q. Pretenziya yo'q, qo'ylarni 90 kilo chiqib bo'lsa kerak, mana. Dahshat ekan. 90 kiloga bormasa ham 80 kilodan oshiq. Mo qarang, yelkani 25 ming qo'lim. Hali bu sal qorinlar, mo'rlar chiqsin, 2 kun charchoq chiqsin. Gap yo'q, qo'chqorlar haqiqatdan kuchli. Quloqlariga 3,5 ming, 3,5 mingchi siz? 3,5 ga Anvarjon. Nima deng? 40 tasini olsin bo'ldi, 3,5 dan O'zbekiston bo'ylab yetkazib beraman. 3,5 million. Lekin bitta ikkitaga tanlab olishadigan bo'lsa, buni ichida 4 milliondan oshiqroq qo'ylarimiz ham bor. Mana tepasida ko'ryapsiz o'zingiz. Terib olganga? Terib olganga. 75 kiloning ustida chiqardi, mana shu 40 ta qo'y. Mana qo'yiq suyuqi 75 kiloning ustida, tirik vazniga. Taroziga ham bitta urib qo'yasizlar. Tirik vazniga 75 kiloning ustida qo'yiq suyuqi. Kelishsa tortib ham beraveramiz, ko'ralik qilaveramiz. Hozir tarozimizni olib chiqib ketdi. Nimami? Taroziga bermaysa tirik vazniga. Tirik vazniga qanchadan qo'yib beramiz? Taroziga ham kelishaveramiz.
Taraziga ham kelishaveramiz. Qanchadan qo'yib berasiz? Mana kelishaveramiz aka. Optimal bo'lsin. Xudo xolisa el qatori qilib beraveramiz. Bozori el qatori ya? El qatori. Eldan o'tib ketmaymiz, eldan tushib ketmaymiz. El qatori, lekin el misol deylik 45 ming qo'yayotganimizda 44 ming qo'yamiz. 48 ming qo'yayotganimizda 47 ming qo'yamiz. 50 ming qo'yayotganimizda 1000 so'm, 2000 so'm pastda beramiz. Faqat baland qo'ymaymiz. Xullas kelishinglar aka. Shunaqa shunaqa qo'ylar qancha qo'yayotgan bo'lsa, o'shandan nech pul qo'yayotgan bo'lsa, shundan 1000 so'm, 2000 so'm tushib beraveramiz. Gap yo'q, akalar, gap bo'lishim. Bitta like bosib qo'yinglar shu joyiga. Inshaalloh hammamiz shunaqa qo'ylar nasib. Lekin akalar, qo'zlar haqiqatan katta. Xudo xolosa boqsin, xudo xolosa. Mana shular 2-3 oyda o'zi qo'chqor sezon boshlanadi. Mana limuzullarni, bunaqalarni. Ya qo'ylar zo'r ekan do'st. Haqiqatan kuchli qo'ylar ekan, uzun. Men telefonda qanaqa ko'rinadi bilmayman, lekin bo'yi o'lchab qo'ydik-ku, 90 85 dan tepasini hisobini olishaversam deb. Metrda olasiz, devorga bitta 85 ni o'lchaysiz. Mana devorga qunda qo'yib 85 misol maydan keladigan, maydan keladigan bo'lsa, deb hisobini olishaveradi. To'g'ri. Gap yo'q lekin. Tavsiya qilaman akalar. Katta qo'zlardan degan, hali beri tish buzmaydi. Yo'q, hali mayda oxiriga, nariga mayga o'tib turib, maydan keyinga buzadi, xudo xolasa tishini. Addush tavsiya qilinar akalar, olinglar mana shu qo'zlarni. Hurmatli akalar, sariqlar nima deyapti endi? Sariqlar mana. Ana hozir nechta bu do'stim? 25 dona bu. 25 ta. Bu ham xuddi o'zingizdan bir xil ekan, ha? Bir xil. O'shaning bitta o'lchab ham qo'yaveraylik endi. Rangi aniq xolos. Sariqdan-da? Sariq. Rangi sariq jigarlardan akalar. Bir kishi oladigan akalar mana buni qarang. Uruqqa akalar mana shu zo'r ketadi. Qulog'ini o'lchab beraymizmi? Opke, metrda opke, mana shu qulog'ini ham bo'yini ham o'lchaylik. Qulog'ini ham bo'yini ham o'lchaymiz. Ketmagan, qarang buni. Shu yetadi. Suryapti. Qulog'i ham qarang. Ya, bekka qo'ying. Kalsosi bor-da bitta. Bitta kalsosi bor, shunga qo'yadi. Kalsiga qo'ying. Mana 20 sm. 20 ga chichcha ekan. 10 ta. Mana bo'yini o'lchang. Bunaqasiga qo'y. Mana kelar. 90 kelyapti, mashallah. Bunaqasiga ham qo'y. Kvadrat ekan, 90 kelsa kerak bu-ya. Kelgiya qo'ying. Kelgiya. Mana. 90 dan oshiq ekan-a? 95 ekan. Ya 95 emas. 92. 92 90 dan oshiq ekan. Buni ham o'lchab qo'yingchi. Ha, dumbani qarang. Buni ham bo'yini o'lchay emas. O'lcha bo'yini. Bo'yini o'lchang, bo'yini bo'ladi, bo'yini o'lchasak. O'z bag'i 90 dan oshiq o'z bilinib turib qo'ydilar. Uzun ekan. Yerga tegsin. Bunisi 86 ekan mana akalar. Gap yo'q. Bo'ldi, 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 ushamanglar. Qo'yib yuboring, qo'yib yuboring, qo'yib yuboring, qo'yib yuboring. Qaching. Ana hozir 20 ta dedingizmi? 25 ta. 25 ta. Quloqlari ham uzun ekan, akalar qo'zlarni. Mana u bor 90 dan 95 ham bo'lsa kerak u. Bitta ekan. Ana hozir qancha qilib berasiz endi ularni? Ularni 36 dan berishaveradi. Soni ozgina 25 ta. Ozgina, yo'q, ozgina. Bir kishini qo'y, xudo xolasa. Hammasini 34 dan bering. Yo'q, 34. Bir kishi olsa. Bular nargilardan ham sal baqvatroq qoralardan. Qoralaringiz endi mana ichida bularga qaraganda kattalar ko'proq, bunda ham boragan. Kattalar ko'p, endi bu 25 ta. Bir kishi 25 degan. Bir kishi olsa 34 dan berasizmi? Yo'q, 34 dan bermayman. Mayli bir kishi olsin, maza qilib boqsin, xudo xolasa kelishtirib beramiz. Hozir klient ham turibdi o'zi, agar olib qolsa, u ketadi u ham. Nasib qilsagani. Bo'lmasa 34 dan bering hammasini. 40 ta kelishganlar. 40 ta olishaman. 40 taga klient ham turibdi hozir akalar. Qo'chqorlar qarang, razizlarni. Mana. Qo'chqorlikka bunlar qarang. Yig'laveradi xudo. 34 dan berasin bo'pti. Ashlar narxida ketaversin mayli 35 dan 25 tasini bir kishi olganga. Lekin ichidan bitta ikkita olamiz deysa, kelishamiz. Plus minusi bor. Bu ham 35 dan. 35 dan. Obunachilar bir mazza qilsin xudo xolasa. Omo akalar qo'ylari bor. Haqiqatda suyaklar qo'ylari. Hali qo'zi, hammasi qo'zi. Suyaklar, tanali qo'ylar. Bitta shishaga chiqib qoladigan bo'ylarni mana bo'ylarni o'lchab ko'rsatib beryapti. Uzoqdan turib kuzatayotgan kilogrammni o'lchab berishsin desa kilogrammini ham o'lchab beraveramiz. O'lchab tashlab beraverasiz, ha, taroziga tortib. Bir kishi ko'tarilmaydi-da, tog'oraga shunday tashlaymiz. Tog'oraga ham qo'yib tortgan bizga mana YouTube nimasiga to'g'ri kelmaydi akalar. Qo'yib tortib beraveraman deyishyapti. Endi ko'targan. Endi buni hozir oyoq qo'li uzun deb ko'tarib grijja qolish qiyapmasdan buni 3 marta 4 marta ko'tarsangiz. Ana. Addush telefon qilaverasiz akalar. Garbanoslarga ham bitta e'tibor beringlar, qo'ylarni garbanosi, yoshi ham, tishlarini orasini ham ochmagan hali. Chehralari hammasi yashnab turibdi. Endi tushib berasiz endi xudo xolasa. Yo'q, xudo xolasa kelishtirib beramiz. Bo'ldi. Akalar, mana keyingi partiyamiz, 3-chi partiya 18 ta, bir kishini qo'yib ham xudo xolasa. Mana. Bularni ham bo'yi 80 dan baland akalar. 80 dan baland. Nagilardan chog'roq, ozgina kichinak, lekin bitta partiya bitta yurgan, birla katta bo'lgan. Suyak tuzilishlari zoti bitta ekan. Quloqlari uzunligi hamma tomonlama akalar bir xil. Faqat
Az yine ularga karaganda. Boyda ham, kilasida ham ozgina farqi bor. Pulida ham farqi bor. 18 ta. Buni qanchadan qilib berasiz Anvarjon? Yebichlari zo'r-a, o'zi masalan 3-4 kun sizda turdi. Bir hafta 10 kunga garantiyasi bor. Yemasa, ichmasa anaqa o'ynoqlab turmaydi. Bir hafta 10 kunga garantiya beriladi. Suyagi katta qo'zlar ekan. Endi maqtash kerak yo'q, o'zi ko'rdinglar bundan oldin chiqqan videolarni. Haqiqatan quloq tomonidan ham, bo'yidan ham, suyagi ham, hamma tomonidan. Kallalari qo'zi kallar, yosh hali. Xudo xolasa katta bo'lib ketadi akalar, keyin rahmat aytasizlar inshaalloh. Bular narigilarga nisbatan bir 5-10 kun kegiroq tug'ilgan. Qancha qilib beramiz buni, Anvarjon? Bularni 34 dan qilib beramiz, 18 tasi bir joyga bo'lsa. 34 dan masal tushunyana. 34 dan narxi yaxshi aka. O'tsturdan tushasmi yana? O'tsturdan dastavka qilib beraman O'zbekiston bo'ylab. Ya sal 32 dan bo'lmaydimi hammasi? Yo'q, 32 dan ziyon qiladi. 33 danchi? Yo'q. 33 danchi? 34 dan ozginadan ozginadan, masalan men aytgan, men aytayapman, masalan narxni baland qo'yib, 3.5 dan ozginadan kam bor, 34 dan unaqadan bunaqadan emas. Boshida kelishdik-da, sal narxini yopishtirib aytdim. 18 dan 33 dan beraymi bitta? 3.300 dan. 50 mingdan o'tib beraman. Gapsiz yo'q. Obunachilarga 50 mingdan o'tib beraman. Dastavkasi ham bor buning ichida. Qayda? Mana olaqa qarang. Olaqa mashinada. Surxondaryoda bo'lsin, Navoiyda bo'lsin. Qayga bo'lsa yetkazib oladi. Mana akalar oldi, xudo xolasa 85 ga taqa qoladi. Tortib akalar kilosini bemalol tashlab berishaveradi. Olaman deganlarga. Mana 33.5 dan bo'ldimi? 33.5 dan dastavkasi bilan. Dastavkasi ichida qayga bo'lsa olib beraman. Qayga bo'lsa olib beriladi akalar mana. Akalar mana xudo xolasa 4-chi partiya jonivorlar qarang, dumbalar, kam dumbasi ham bor ekan ichida. Ser dumbasi ham bor ekan. Xullas, buni soni 20 ta mana Anvarjon. 20 dona. 20 dona. Akalar bo'ylari oldi, mana 90 ga tortib qoladi. Xullas, qo'ylar hammasi bular 80 dan baland ekan. 80 dan baland. Ichida bitta ikkitasi o'sha 75ligi chiqib qolmasa. Yo, 75ligi ham yo'q buning ichida. Bitta ikkita chiqmasa agar qolgani o'sha 78, 80, 85, ancha kichinalarda endi bular, hali birinchi chiqqanlar endi ular 90 ga yaqin ko'p. 20 ta ekan soni buni. Anvarjon, buni qancha qilamiz? Qoralash kerak ekanda bular-a? Qoralardan jichcha-jichcha farq qiladi. Jichcha farq qiladi. Ha. Ulardan kattaroq farq qilishi kerakmi? Yo'q, dunyo farqi emas, ozgina farq qiladi. Qulida o'zi lekin farq qiladi. Mana qarang, qoralarning ichida bunaqasi yo'q-da. Bo'sh yo'nalishda buni boqsa, mana shu. Hozir 40 kilo 45 kilo go'sht yog'i bor mana shunda. 40 kilodan oshiq. 40 kilodan oshiq. Nimaga deganda kecha biz onaxonni o'sha nimadan hojidan kelishganda umradan so'ydik bitta shunaqasini. 42 kilo qildida, bundan kichiroqda 42 kilogram qildi. Go'sht yog'i. 42-43 kilo qildim, shunday qildim. Anvarjon, hammasini. 34 dan beraman. Bir joyga bo'lsa. Unmadim, hozir qoralarni haqida qiling. Buni ham. Qoralardan ozginadan farqi bor-da. Ozginadan farqi bor ekan, endi o'shalarni haqida beravering siz. 33.5 dan qilaylik buni ham. 33.5 dan. 33.5 dan beraman, dastavkasini kelishib olaveramiz bo'lmasa. Ha, dastavkasini ham qilib berasiz-da endi, uni demang-da endi. 40 gacha biriga. Bo'ldi, 33.5 dan qora narxida bir kishi olsa, yo bir joyga bo'lsa, xudo xohlasa. Bir joyga bo'lsa, ha? Ha. Lekin bitta ikkita tanlab olishga pulimiz bor. Endi bitta ikkita tanlab olganga akalar, mana bunaqa kichikrog'i bor, chog' mana bo'lsa kichikroq. Buni ko'klar hali shoqib olib, Anvarjon ko'rsatgan va katta. Ichra mo'g'ullar mana shundan katta masalan. Xullas holatiga qarab oqlar ham bor ekan, haqiqatda ikkita oq ham bor ekan bunisi. 3 ta ekan, bittasi ham bor ekan. Oqni ham mana zotga boqaman deysa, mana shuni tavsiya qilamiz oqni. Mana qarang. Mana eng kattasi ekan. 80 dan o'tsa kerak bu, ha? Dumbani qarang. Qanchaga beradi shu oqni mashina? Mashinami? Ha. 3.5 ga beraman. 3.5 millionga. 3.5 ga dastavka qilib beraman. Hali beri ichish buzmaydigan variant ekan bu ham, qo'zi ekan. Nomer qaysini qo'yamiz? 97-lik. 97-lik. 132 97 97 97. Yo'q, 97 97 emas, 132 39 39. Ha, 97 ga aylanib ketibmiz. Ha, 39 39. Keyingisi 97-lik. Ha, 370 170. 27 27. 27 27. Akalar kelaverasizlar, xudo xolasa yo'lda qilib beriladi. Hech qachon aytilgan narxga sotilmagan. Optimal deganlar kelar. Kecha o'zingizga ham men shayda turib telefon qilishdi. Ha, telefon qilishdi. Rahmat. Anvarjonni oldamiz deb Anvarjon bilan gaplashdik. Yo'lda qilib bering dedim, yo'lda qilib berishdi. Ko'rib turgan, eshitib turganlar bo'lsa, men edimni yozib qo'yinglar akalar. Sog' bo'linglar akalar, hammaning ishlariga, chorvasiga Alloh baraka bersin.
Yaxshi kunlarda ko'rishingiz salomat bo'lsin. Mana shu bilan taniganlar bormi? Katta bo'lib qoldimi? Ko'ray buni. Chora. Sog' bo'linglar.